Haller şulası yürekni urışını sekinleştirip, bolangizni tinçlendirişini sezgen misiniz? Musiqa bu hayatımızın asosiy jihatidir. Farzandingiz musiqani ko'p tinglaydi mı? Mening ismim Faxriddin Nizomov. Men Birleşken Milletler Bolalar Jamg'armasida sog'liqni saqlash bo'yicha maslahatchi bo'lib ishlayman. Va bu kichik darsim ota-onalar uchun mo'ljallangan bo'lib, musiqa bolaning miyasiga qanday ta'sir qilishini tushuntiradi. Tug'ilishdan oldin bolaning bosh miyasi rivojlanishida musiqa o'ziga xos ahamiyatga ega ekanligi isbotlangan. Homiladorlik davrida musiqa tinglash homilador ayolga nafaqat tinchlantiruvchi va jonlantiradigan ta'sirga ega, balkim ona qornidagi bolaga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Homiladorning taxminan 16-chi haftasidan 18-chi haftasigacha kichkintoy umridagi birinchi tovushni eshita oladi. 24-chi haftaga kelib, quloqlari juda tez rivojlana boshlaydi va bola boshini tovush va shovqin tarafga qarab burishni boshlar ekan. Homiladorning so'nggi oylarida esa hali tug'ilmagan bola onasining ovozini, ona tili va hatto alohida so'zlarni ham tan oladi. 3-chi trimestrda bola siz tinglagan musiqani aniq eshitadi. Klassik musiqa, alla qo'shiqlarining mayin tovushlari, kayfiyatni ko'taradigan yoqimli ohanglar bilan barchasi tinchlantiruvchi ta'sirga ega. Musiqa bolaning har tomonlama rivojlanishiga yordam beradi va kelajakda maktabda o'qish ko'nikmalarini hosil bo'lishga ko'maklashadi. Ayniqsa til o'zlashtirish va o'qish ko'nikmalarini yaxshilaydi. Musiqa asbobini chalishni o'rganishi, matematik fikrlashni rivojlantirishga yordam berishi mumkin. Hatto maktabdagi o'zlashtirish darajasini oshira oladi. Musiqa his-tuyg'ular uyg'otadi. Shuning uchun ham bolani tinchlantirishda musiqadan foydalanish keng tarqalgan uslubdir. Shuningdek, bolani uxlatishda musiqa juda yaxshi qo'shimcha yordam beradi. Musiqa tinchlantiruvchi bo'lish kerak. Sog'lom muhit yaratib, sog'lom uyquga ko'mak berish lozim. Tanish ohang yoki musiqa yangrashi o'ziga xos davolash seansiga aylanadi. Sekin, tinch va qaytarilgan musiqa aslida bolaning yurak urishini sekinlashtiradi va o'z navbatida tinch va chuqur nafas olishiga yordam beradi. Ona yoki otaning, hatto bolaga qaragan har qanday boshqa inson tovushining kuchiga ham yetarlicha baho berilmaslik mumkin emas. Ayniqsa ular bolaga ashula aytib turganda. Bu ovoz bolaga tanish bo'lib, musiqa maromi esa tinchlantirib turadi. Alla qo'shiqlari ko'pincha bolalarni tinchlantiradigan oddiygina hikoyaga bo'ladi va kichkintoylarga uyquga ketishda yordam beradi. Allalar barcha madaniyatlarda mavjud va hamma tillarda aytiladi. Bolangiz bilan birgalikda musiqa yaratishning ko'p osongina yo'llari mavjud. Odamda tug'ma holatda mavjud bo'lgan yagona musiqa asbobi bu tovush paylaridir. Foydalanishimiz mumkin bo'lgan boshqa asbob yoki usullar ham mavjud. Masalan, zarba tovushlaridan ifodalash, qarsak chalish, taqillatish, barmoq bilan shakllatish, oyoqlarni do'platish hamda oyoq son qismiga kaft bilan urish mumkin. Bundan tashqari, uyingizda turli tuman narsalar borki, masalan, yog'och qoshiqni olsak va u bilan tovoqchani taqillatsak bo'ladi. Va bularning barchasidan bola bilan o'ynash uchun foydalanish mumkin. Bolangiz uchun olib berishingiz mumkin bo'lgan eng zo'r musiqa asboblari orasiga quyidagilar kiradi. O'yinchoq baraban, shaqildoq, qo'ng'iroqchalar va surnaychalar. Birgalikda musiqa tinglash yoki musiqa asboblarida o'ynash odamlarni birlashtirib, muloqotga chorlaydi. Atrofingizda bo'layotgan hatto harakatlarga taalluqli ekanligingizni his etishga yordam beradi. Kichik yoshda musiqa tinglash bolalarga o'z his tuyg'ularini ifoda etishga va ular bilan o'rtoqlashishga yordam beradi. Hatto eng jajji yoshda ham ular musiqani eshitib, tanasini chaqatdilar, sakridilar, qo'llarini qimillatdilar. Ular hatto o'z ashulalarini to'qishlari mumkin. Kulish so'zlarni qaytarishni o'rganadilar va bu ularga ana shu so'zlarni eslab qolishiga hamda ulardan o'z nutqida foydalanishiga yordam beradi. Bir-birimiz bilan yaqinlashish qobiliyatimizga musiqa ta'sirining bir qancha mexanizmlarini bilamiz. Musiqa bosh miyaning ayni ishonch va hamkorlik qobiliyatini paydo bo'lish uchun javob beradigan qismlarga ta'sir ko'rsatadi va ehtimol ayni shu sababli
musiqa dunyoning har bir madaniyati saqlanib qolgan bo'lsa, ajab emas. Musiqa hayotimizning ko'pgina sohalarida mavjud. Musiqa kundalik hayotimizning ajralmas bir qismi bo'lib qolishi mumkin. Farzand tug'ilishi bilan ota-onalar musiqadan foydalanib, bolalarini tinchlantiradilar. O'z mehr-muhabbatini va quvonchini ifoda qiladilar. Qiziqtirish va muloqot o'rnatish uchun foydalanadilar. Ota-onalar ana shu tabiiy instinktlarga tayanishlari mumkin. Va musiqa bolalar rivojlanishiga qanday ta'sir ko'rsatishini kuzatar ekanlar. Ularning ijtimoiy ko'nikmalarini shakllantirishda barcha yoshdagi bolalarga foyda keltirishni ko'rishlari mumkin. Mening sizga maslahatim, bolalar bilan muloqot qilish uchun musiqadan foydalanishni imkon qadar ertaroq boshlang.